Фарғонадан узоқлашмаймиз. Вилоятда қоида бузар ҳайдовчиларнинг автоулувига сариқ рангли йорлиқ ёпиштирилди. Аввал кузатилмаган бу каби ҳолат қоида бузарларни ҳам ҳушёр тортишга ундамоқда. Муҳбирмиз жараёнинг гувоҳи бўлди ва бунинг сабаблари билан қизиқди. Фарғона вилоят ички ишлар бошқармаси йўл ҳаракати хавфсизлиги бошқармаси инспекторлари томонидан мана бундай турдаги қоғозлар автомобилларга ёпиштириб кетилияпти. Биз бу саволга жавоб қидирдик. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Bu belge nimani bildiradi? Bu belge yo'l harakat qoidalarini to'xtab turish qoidalarini buzganligi uchun haydovchilarga nisbatan planshetlar orqali chora ko'rilmoqda viloyatimizda. Hozir barchaga planshet berilgan, xuddi shunday haydovchilarga nisbatan ko'rilgan chorani haydovchini egasi yo'qligi sababli haydovchiga planshetlar orqali ma'muriy chora ko'ryapmiz. Haydovchini oyoqlantirish maqsadida shunday yorliqlar tashkil etildi. Haydovchi keladi, mashinasini qaraydi, shunday yorliq turibdi. Demak, unga nisbatan chora ko'rilgan. Kelgusida yo'l harakati qoidalarini sodir bunday joylarga qo'ymasligi, shu to'q qo'ygan joyi qoida buzarligini biladi.